Ko'pni yaxshilab diqqat bilan eshitdinglar. Diqqat bilan eshitdinglar. Agar bu chuvashinglar sal qiyinroq bo'lib qolishi mumkin deb yaxshilab eshitmasanglar, buni ko'zinglar bilan ko'rmasanglar, xo'pmi? Endi qarang. Klassika daromadini o'zida 3 ta punkt bor dedim mana. Endi shu 3 ta punktni birinchisini o'tdik, ya'ni 5.1 ni o'tdik. Endi 5.2 ga keldik. 5.2 da qanaqa bo'ladi? Bu o'zingiz qilgan tovaroborotdan beradigan daromad turi hisoblanadi. Ya'ni deylik siz NMN nimasi bor-ku, kremi bor, mazi bor. Ana shundan oldingiz. Bu bizga 210 PV ni beradi. Ana shu 210 PV ni berganda 10%ini daromad qilib chiqarib beradi. 10%. Endi qarang, bu yerda ham qanaqa qilib beradi daromadini. O'zi har bir insonga 15 PV dan 60 PV gacha, ya'ni kvalifikatsiyaga chiqmagan insonlarga qo'ygan 15 PV i maksimum 60 PV qo'ygan. Ana shu maksimum 60 PV ni 210 PV dan ayirib tashlaydi, maksimum 60 PV ni va qolganini, ya'ni 150 PV ni ko'paytiradi 10 000 so'mga. Va shuni 10%ini shu tovaroborot qilgan insonga beradi. Tushunarli? Ya'ni siz qilgan tovar oborotingizni yana o'zingizga daromad qilib chiqarib beradi. Tushundinglarmi? Bu Ustam, hiç yani başka bir savolum var idi. Sonmadan hiç kurmadı şu. Bu Bu 210 10 faizini çıkarıp verdi mi yok ki 150 pivin 10 faizi mi? 152 10'ye kopaytırasız. Ya 10 gidip 10 000 somge. Qarang, kim bu yonida kalkulyator bor? Bunaqasiga qarang. Shunga 150 000 so'm beradi-da, to'g'rimi? 150 ni 10%ini ajrating, 10%ini chiqaring. 15 bo'ladimi? Ha, 15. Ha. Shuni keyin ko'paytiramiz 10 000 so'mga. Shunda 15 bo'lsa, 1, 2, 3, 4 ta 0 bo'ladi. 3, 4 ta. Agar 150. PV'ni bajarmagan bo'lsa, keyingi oyda ko'proq qilib bajarsa bo'ladimi? Keyingi oyingizga beradi. Bu oyingizga qilmagan bo'lsangiz, bu oyda siz hisoblanmaysiz. Ya'ni klassika daromadi uchun siz yo'qsiz. Keyingi oyga siz keyingi oyingizga olasiz. Bu har oyda beradigan daromad turi hisoblanadi. Agar oyma-oyga Hamkor bo'lgan kundan boshlanadimi bu chislodan? hamkor bo'lgan kuningizdan boshlab siz bo'ladi. Bunga kvalifikatsiyani aloqasi yo'q. Tushunarli bo'ldi. Rahmat. Boyagi 5.1'de 30% daromad berayotganidi. Bunda 10% daromad berayotdi. Endi 5.3'ga o'tamiz. Buni o'chiravering. Buni o'chiraman. Endi 5.3'ga o'tamiz. Ya'ni klassika daromad turini 3-chi punktiga o'tamiz. 5.3 dedik. Bitta qanaqa? Boyagini chizamiz yana. Sizni birinchi shaxsingizni dash ketgan holatini chizyapman men hozir. Tutdi. Deylik mana mana shu inson endi boyagi 210 PV'dagi NMN'ni oldi. NMN'ni oldi 210 PV'ga. Buni shaxsiy taklif qilgan mana manfa inson hisoblanadi, sponsori ya'ni va siz menejersiz. Siz menejersiz. Bu holatda qanaqa daromad beradi? Bu holatida mana shu
210 PV'den ayrıldı. Boy gittim ki 15 PV'den maksimum 60 PV geçeceğim dedim. Ha? Maksimalini koyulgen halette. Lekin siz 210 PV'lik şu kremini aldınız. Bu halette de 60 PV'ni ten buladı. 150 PV'ye halde. Mana şu 150 PV'ni 10%'ını şu insanı çıkarıp verelim. Yani PV tavar abarot figen insanı. PV tavar abarot figen insanı. Çıkarıp verelim. Bunu sponsor'a 5%'ını çıkarıp verelim. Menajer'e bu ise 20%'ını çıkarıp verelim. Finali buldu mu? Yani 15 PV'ni 10%'ı 150 PV'ni 10%'ı yani 15 PV bo'lsa, uni ko'paytiradi 10.000 so'mga. Ana o'sha qilgan insonga bo'ladi. Bu 5.3 punkti. Buni sponsoriga 5%'ini beradi. Buni tepasida turgan menejerga bo'lsa 20%'ini beradi. Bu ham bilib qo'yinglar, faqat shaxsiy takliflar bir-biriga ulanib ketgan holatida beradi. Agar sizda ustozli tarafdan bir yo tarafingiz ustozli tarafdan tushgan bo'lsa, o'zingizning shaxsiyingiz bo'lmasa, u tarafga sizda aloqangiz bo'lmaydi. Lekin sizda ikkinchi qo'lingiz, ya'ni chap qo'lingizda sponsorlik liniya ketib qolgan bo'lib, chap qo'lingizga o'zingizning shaxsiyaringiz bir-biriga ulanib ketgan bo'lsa, va siz chap qo'lingizda 4 ta bo'ladimi, shaxsiyingiz 5 ta bo'ladimi, 10, 5 ta bo'ladimi, farqi yo'q. Hammasi mana shu qatorda hisoblanadi. Mana shu qatorda turadi. Va shu qatorda bo'lib, hammasi bir-biriga ulanib ketsa, bir-biriga ulanib ketib, mana shunaqa zanjir holati hosil bo'ladi. Bu xuddi ani kryoshchukka bo'lardi-ku oldin. Ha, ko'tarib ketdi. Xuddi shunday bo'lib ketdi. Chunki har bir insonni yo deganda 4 ta, 5 ta, 6 ta shaxsiy taklifi bo'ladi, to'g'rimi? Ana shu holatidagi bu daromad turi, shaxsiy takliflardan oladigan PV tovar abarotdagi daromad turi. Tushundinglar? Endi qarang, bitta 10%, 5%, 20%, 35% daromadni shetda o'zida beryapti. Qarang, klassika tovar abarotini o'zida Greenleaf korporatsiyasi 30%, 10%, hatto 35%, ya'ni 75% daromadni shu klassika daromad turidan beryapti. Ko'ryapsizlar? Buni o'chiramiz endi. Vaucherga ham bu klassika daromad turiga ham kvalifikatsiyani aloqasi yo'q. Faqat shaxsiy takliflarni tovar abarotidan qo'ygan vaucheridan daromad beradi. Endi 6-chi bu liderlik daromad turi hisoblanadi. Bunda kvalifikatsiyani bunda ham kvalifikatsiyadan aloqasi yo'q. Mikrofondan o'chiramizmi shaxsda? Shaxsda mikrofondan o'chirib yuboraman yo'q qolaman. Mikrofonu uçurup koysun. Müslüman uçurup varayım. Hamad Yusuf, mikrofonu uçurup varayız mı? Hal. Endi qani, lijeski daromad turib qanaqa bo'ladi? Bu liderski daromad turi 2%'dan beradi. Sizda 6-chi chuqurligingizgacha. 1%'dan beradi. 7-chi chuqurlikdan 14-chi chuqurlikgacha. Bitta uje direktordan bu yog'iga 1%'dan beradi. Direktordan u yog'iga.
2 foizini ham beradi. Endi yana qo'shimchasiga 1 foiz ham beradi. Endi qarang, qanaqa chuqurlikdan beradi. Diqqat qiling, ha. Endi qarang, bitta qanaqa daromad beradi? Bitta siz keldingiz va sizda ikkiligingiz bor. To'g'rimi? Binariz bor. Va shu bitta Alijon, bitta Valijon. Shu holatda Alijon ham, Alijon bir do'sti bor, Alijon ikki do'sti bor. To'g'rimi? Bu binardan 209 ming so'm olyapti. Valijon ham xuddi shunaqa binardan 209 ming so'm olyapti. Binari bo'ldi deymi? Ana shu binar daromad turdi. Agar shaxsingiz bo'lsa, bular ikkalasi. Shaxsingiz bo'lmasa ola olmaysiz buni. Shaxsingiz bo'lgan holatda mana sizga bu 209 ming oldi, bu 209 ming oldi. 418 ming so'm sizni shogirdlaringiz oldi. Sizga mana shu 418 ming so'mni 2%ini daromad qilib chiqarib beradi. 2%ini daromad chiqarib beradi. Faqat shartı bor. Shartı bor. Siz o'sha oyda 15 PV ga hali project manager ga chiqmagansiz. 15 PV ga tovar oborot berishingiz kerak. Project manager ga chiqmagansiz. 15 PV ga tovar oborot bersiz, mana shu sizning shaxsiy takliflaringizni komandasi bilan mana bu ham binarini oldi, bu ham binarini oldi, bu ham binarini oldi, bu ham binarini oldi. To'g'rimi? Ana shu holatda har bir inson o'zini ikkiligini yaratib turib, binar daromad turdan daromadini olgan holatida sizga mana shu komandangiz, shaxsiy takliflaringiz komandasi bilan binardan nech pul olsa, binar daromad turidan ana shuni 2%ini sizga daromad qilib chiqarib beradi. 2%ini. Endi qarang, qana chuqurligi qanaqa bo'ladi? Bo'ladi. Shu to'lda ko'rsatayminki-na? Deylik, siz menejer bo'lgansiz. Menejer bo'lgansiz. Menejer bo'lgan insondan tegidan manbetdan bitta menejer chiqsa, manbetdan menejer bo'lgan bo'lsa mana shu insongacha bo'lgan joyi hisoblanmaydi. Daromadini oviradi. Mana buni komandasi, mana buni komandasi, menejer komandasi buni birinchi chuqurligi hisoblanadi manbani. Mana manbani aytgan chuqurlik degani mana shu holatda hisoblanadi. Endi buni tegidan manbitdan bitta menejer chiqib qoldimi? Menejer chiqib qoldi. Buni ham komandasi bilan buni ikkinchi chuqurligi hisoblanadi. Ana xuddi shunaqa qilib ikkinchi ikkita chuqurlikdagacha oladi. Tushunasizlar? Chuqurlik mana shunaqa holatda hisoblanadi. Ya'ni menejerni menejerdan menejergacha, menejerdan menejergacha hisoblanadi chuqurlik bo'lib. Orasidagilar ham daromadiga kirib ketadi. Tushunarli bo'ldi? Direktorlarga chon 2%dan oladi. Direktor bo'lgandan keyin bu yog'ini 1% ga o'tadi. Tushundinglar? Buni o'chiramiz. Bu daromad turdi. Endi qarang, siz predmeni nechta PV tovar oborot bersangiz shu daromad turini olasiz. O'zi har oyda lekin PV tovar oborot bergan yaxshi chunki mayli boshida siz project menejersiz 30 PV ga tovar oborot bersangiz ishtirok etasiz bu daromad turlarida ham. Voy klassik daromad turida ham. Menejer 45 PV'ye, taşı menejer 60 PV'ye. Ne oluyor?
Kechirasizlar, internet o'chirib yoqilib qoldi, nima gadir boshqatdan naqa bo'ldi. Endi qarang, starshiy menejerlar 60 PV'ga tovar oborot beradi. Ungachonlar bo'lsa 15 PV'ga berishi mumkin. Ana o'shanda mana shu klassika daromad turida ishtirok etadi. Tushunali bo'ldi? Bo'ldi, buni o'chiramiz. Hozir starshiy menejerga chonmi ketadi, to'g'rimi? Yettinchi daromad turi bu poshreniya, ya'ni rag'batlantirish daromad turi hisoblanadi. Rag'batlantirish bitta menejerga chiqqansiz va shu holatida sizga daromad sizni sayohat uchun 1%dan korporatsiya o'zini tovar oborotidan daromad ajratadi. Sayohat uchun 1%dan Greenleaf korporatsiyasi o'zini tovar oborotidan 1%dan daromad ajratadi sizga. Daromadchi qanaqa? Bu sizga har bir insonni ID nomeriga kirib ko'rgan bo'lsangiz, yaxshilab tikilib ko'rgan bo'lsangiz, balli degan joyi bor. Ana shu yerda uchta jamg'arib boriladigan nakopitelniy shot bor. Ana o'shani bittasi mana shu sayohat uchun putishetka deb yozib qo'ygan bo'ladi. Ana o'sha yerda jamg'arib boriladi. Dunyo tovar oborotidan Greenleaf korporatsiyasining dunyo tovar oborotidan sizga 1% ajratadi. Agarda siz menejer bo'lib 45 PV'ga tovar oborot bersiz, beradi buni ham. Bermasiz o'sha oydagingizga tip ketadi. Keyingi oyga qilsangiz, keyingi oyga beradi. Tushunarli? Endi direktor siz bu majburiy emas, tovar oborot berish majburiy emas, lekin qilsangiz foydadan xoli emas. Direktor bo'lgandan keyin yana 1% shu sayohatingiz qoladi. Xuddi shunaqa tovar oborotdan, dunyo tovar oborotdan 0,5% avto bonus uchun va 0,5% uy uchun sizga nakopichli shotingiz ochiladi. Ana shu nakopichli shotdagi pullaringizni siz kreditga uy olasizmi, kreditga mashina olasizmi? Nima yoki mashinangizni almashtirmoqchimiz? Siz ana o'sha holatda dokumentlarni taqdim qilsangiz korporatsiyaga, sizga o'sha misol uchun avtobonusingizda yoki uy joy uy degan nakopichli shotingizda 5000 dollardan yig'ilgan bo'lsa, uni bemalol yetishingiz mumkin bo'ladi. Faqat dokument taqdim qilishingiz kerak bo'ladi korporatsiyaga. Sayohatda pulini yechib ololmaysiz, lekin sayohatga ketilayotgan paytida menejerlar o'zini yonida kimnidir olib ketish xohlasa, turmush o'rtog'inimi, ota-onasinimi kimnidir olib ketish xohlasa, menejerlar 50%ini to'laydi deb yonida o'sha sherigi bilan olib ketaveradi. Starshiy menejerlar bo'lsa 30%ini to'laydi. Misol uchun biron bir sayohatimiz deylik, misol uchun 1000 dollar bo'lsa, unaqa bo'lmaydi-ku, lekin 1000 dollar bo'lsa, agarda o'sha holatda 500 dollar to'lab, menejerlarimiz yonida turmush o'rtog'ini yoki ota-onasini yoki do'stini yoki komandadan kimnidir olib ketishi mumkin bo'ladi. Starshiy menejerlarimiz bo'lsa 30%ini, direktorlarimiz bo'lsa 10%ini to'lab olib ketadi. Olib ketishi mumkin. Ana shunaqa holatda ham ishlatishimiz mumkin bo'ladi sayohatni nimasi. Mana hozir uje sayohat payti keldi-ku, ana mana shunaqa qilib ham ketishimiz mumkin bo'ladi. Yutolmay qolganlar bo'lsa. Lekin yutmadik. Xudo xohlasa, mazza qilib dam olib kelamiz va o'sha yerdan rasmlar tashlaymiz. Borolmay qolganlar, yutolmay qolganlar, ozgina bo'lsa ham yetmay qolganlar bo'lsa, keyingi sayohatlarimizga albatta harakat qilinglar. Xudo xolisi zo'r bo'ladi. Hammani yutib olishini tilab qolaman. Mana shu preparatsiyani har bir promoshenini.
Endi 8-inchi daromad turimizda bu yulduzli direktorlar uchun ajratilgan daromad turi hisoblanadi. Ochkolari. Ochkolari bo'lmasa, o'zini yonidan pul to'lab Green Life bilan birga borsa bo'ladimi yo'qmi? Yonidan pul to'lab men so'rab ko'rmadim, lekin hech kimdan mana hozir O'zbekiston bo'yicha 40 nechta ham odam yutibdi sayohatni O'zbekistonda. Ana shu 40 nechta odamga zakaz qilinadi-da, gostinitsalar ham nimalar ham. Agar yonidan pul to'lab turmush o'rtog'ingiz yoki biror bir inson bilan ketmoqchi bo'lsangiz, unda korporatsiyaga murojaat qilishingiz kerak bo'ladi, janob Yufeyga murojaat qilishingiz kerak bo'ladi. Endi qarang. Mana bu shu komandadamiz. Odamimiz yo'q. Lekin yangi a'zo bo'lganmiz. Biz borishni xohlaymiz. Ana shuni bitta so'rang. Necha pulga tushadi? Iltimos. Qara shu mayli so'rab ko'raman men. Ertaga ko'rmayman endi. Dushanba kuniga so'rab ko'raman. Shaxsiy nomeringizni qoldira olasizmi? Men ustozingizdan so'rasangiz beradilar. Bo'ldi, xo'p. Menda bor mening nomerim hamma ixtiyor litrlarda. Xo'p. Endi qarang. Bu 8-inchi daromad turi direktorlar uchun, yulduzli direktorlar uchun. Endi bu yerda qanaqa bo'ladi? Direktor 1 yulduzli, direktor 2 yulduzli va direktor 3 yulduzliklar uchun Green Leaf korporatsiyasi o'zini 100% top foydasini ajratib olib va shuni 25%ini direktor 1, 2, 3 yulduzlar orasida bo'lib beradi. Direktor 4 yulduzliklar uchun esa xuddi shunaqa sof foydasini 100% sof foydasini korporatsiya ajratib olib turib 15%ini beradi. Direktor 5 yulduzliklar va direktor 6 yulduzliklar esa xuddi shu sof foydasini 10%. Endi qarang, hozirgi paytda direktor 3 yulduzliklargacha bor. Direktor 4 yulduzlikli chiqqanini hali eshitmadim men. Direktor 3 yulduzlikli 2019 yilda biz ko'rganmizda, ya'ni Rossiyaga kelgan bu xitoylik yigitcha, yoshgina yigit edi. Ana shu yigitni direktor 3 yulduzlik bo'lgandi. Buni bir oylik faqatgina shu daromad turidan olgan daromadi $308,000 edi. Faqatgina shu daromad turidan direktor 3 yulduzlik yigit, yoshgina yigit edi. O'sha $308,000 olgan bir oyda. Endi direktor 1 yulduzliklariki bo'lsa 100,000-dan 125,000, 150,000 atrofida bo'ladi. Tushunarli bo'ldimi? Hali O'zbekistonda bu daromad turini hech kim olmadi. Chunki direktor 1 yulduzga hali hech kim chiqmadi. Ustozimiz Dilbar Usmonova direktor kvalifikatsiyasiga chiqdilar, Xudoga shukur. Endi Xudo xohlasa starshi direktor bo'lsalar va direktor 1 yulduz bo'lganlarda ana u holatida ko'ramiz qancha daromad olinar ekan. Haqiqatdan ko'zimizdan ko'ramiz. O'zi bilamiz, Dilbar Usmonova juda ham kamtarli. Birovga menimcha daromad olaman, menimcha pulim bor deb maqtanishni xohlamanglar. Yana bir narsani sekret aytaman sizlarga. Sekretligi qolmadi-ku o'zi-ku. Green Leaf korporatsiyasi mashina promotionini qo'ygan-a. Ana shu mashina promotionini 3 xil turdagi mashinani qo'ygan, ya'ni 100 million so'mlik, 300 million so'mlik va 500 million so'mlik. O'tgan yili 2020 yilda Dilbar Usmonova 100 million so'mlik, ya'ni $10,000lik mashinani yutib olgandilar, lekin mashina olmagandilar. Mashina haydashdan qo'rqaman deb.
Endi bu yil korporatsiya Dilbar Usmonovaga shart qo'ydi. Mashina olasan, minasan deb. Va o'sha o'zi mashinani tanlab berdi. Juda ham shikarli mashina. Haqiqatan ko'rsanglar, xovosga minasiz u mashinani. Qaldi mashina jinsi bo'lgani uchun bo'shim mazza qilib ketdim. Ko'rganim o'zida yo'q, hali haydab ko'rmadim. Lekin haqiqatan shunaqangiz u. Xo'p, qora nima edi? Hyundai Elantra. Endi vaqtga tashlab ketgan ekan, yonib turibdi. Ko'rdingiz biz ham ustoz. Haydab ko'rsam aytaman o'sha qanaqa zo'rligini. Va uni haydamasdan turib kasal bo'ldik-ku biz. Ustoz hozir har kuni ertalab yuzaga chiqyaptilar-da. Ketdim, qaldim, Dilbar opa dedim. Endi bildingizmi mashinani qanaqa zo'rligini dedim. Voy, vashki ekan-u deydilar. Qo'rquvimni yengdim deb qo'yadilar. Nasi qadim. Amin, amin, amin. Xudo xohlasa. Endi qaranglar, oxirgi daromad turmiz qoldi, o'shani ham o'tib berdik, keyin ozgina suhbatlashamiz. 9-inchi daromad turi bu faqatgina Rossiyani nima sistemasidan ketgan hamkorlar uchun, ya'ni SNG tovar oborotini 3%ni beradi. 3%ni. Bitta menejer kvalifikatsiyasiga bo'lishi kerak, yoki menejerdan yuqori va shartli siz bir oyda boya 45 PB tovar oborot berishingiz kerak edi-ku, to'g'rimi? Menejerga chiqqandan keyin berishimiz kerak edi. Endi o'sha 45 PB ga qo'shimcha 15 PB qilsangiz, ya'ni 60 PB ga tovar oborot bersangiz, siz Greenleaf korporatsiyasidan SNG tovar oboroti bo'yicha 3% daromadiga ega bo'lasiz. Bu yerda nimalar kiradi? Bu yerda boyiga tovar oborotimiz, ya'ni klassika tovar oboroti kiradi. SNG tovar oboroti sistemasi, SNG sistemasi. Bunga qo'shimcha yangi xaridlar, ya'ni yangi hamkor bo'lgan, registratsiya bo'lganlari kiradi. Bunga qo'shimcha kuponli, ya'ni voucher tovar oboroti ham kiradi. Nalya, oldin kupon yo'q edi. Bu kuponni bir 3-4 oy bo'ldi chiqargan, qo'shgan ekan. Ko'ryapsizmi? Qanaqa zo'r yangi yildan qo'shdi-da buni. Bu oldin faqat PV va registratsiyanikini berardi. Ana endi kuponnikini ham qo'shib berdi. Bu daromad turini bu da tushunmayotgan ekan, anaqaga so'mga qabul qilasizlarmi? Kim admin? Mana shu bitta yangilik aytaman, balkim bitta ko'pchiligi bu yangilik emasdir, ko'p eshitishadi bu narsani mendan, havosim kelib gapiraman buni. Ustozimiz Dilbar Usmonova mana shu 9-inchi daromad turidan SNG tovar oborotidan oktyabr 2020 yil oktyabr oyidan beri eng katta daromadni olgan inson hisoblanadi. Va 2020 yil Dilbar Usmonovani Greenleaf korporatsiyasi o'zi eng kuchli lider deb kvalifikatsiya berdi, nominatsiya berdi. Ya'ni o'zi Dilbar Usmonova 2015 yili Malayziya davlatida bo'lgan forumda 5000 ta tadbirkorlar orasida bo'lgan forumda 2-chi o'rin olganlar ustozlar ustozi nominatsiyasi bo'yicha, ya'ni tadbirkor ayol nominatsiyasi bo'yicha 2-chi o'rin olganlar. Ana endi bo'lsa, Greenleaf korporatsiyasida ham eng kuchli lider nominatsiyasini oldilar 2020 yilda va eng katta SNG tovar oborotidan eng katta daromadiga ega bo'ldilar. Bu vaqtda shungacha alar chingiga berib qo'ymadilar bu estafetani. Greenleaf korporatsiyasini 9 ta daromad turi bor yo'g'i mana shulardan iborat. Ana endi qanaqa savollaringiz bo'lsa eshitaman. Qarang, bitta maksimal daromad turi qanaqa deb so'raydiganlar ko'p bo'ladi, to'g'rimi? Boshqa setdagilar, misol uchun o'sha
binarda ishlaydigan insonlar misol uchun ana o'sha binardan 15200 dollar maksimum beradi bir oyda. Bu limit qurilgan holatda. Undan tashqari bizda liniya daromadimiz bor. 836000 so'mdan har bir yangi ochilgan liniyadan beradi. Undan tashqari tovar abarotlardan beradi. Undan tashqari istingi tovar abarotidan beradi. Undan tashqari liderskidan beradi. Binardan 2%ini. Undan tashqari sayohat avtobonus uy uchun beradi. Так что любой компанияны сындыраман деген жой мана шу грейлик корпорациясында болады. Устоз. Албатта. 9-инчи даромад бу уздаклага нима ишламайди, а? Ишлейди. İşleydin mi? Da, şeydi. Çünkü biz yani şu Rusya'nın tekrardan küçük yanımıza koysengi de var araba. Esenge sistemi açtığımızda da işleydi hamada. Aha, şeyde. Yine kanaka savalar ile var. Hamalar sen çumba bulduğun ama malatçı. Zor çıldır verip. Assalamu alaikum. Ustaz, benim savalım var idi. Kare, boya bitti. Ben ortadan kırıp kaldım de. En zor cüllerden hiç dolmuyor kaldım. Şunu da hem kaymağa gekirdim. Kare, bitti tara, bitti. 5-3 çıntırgayızı formulan çıntır disku. 5-3 numada. Şahsi inteyge ulanıp gitkendi disku. Kare, bir yok olumdu. Şahsi masti. Sponsor TV kanı tekrardan şahsini ulap getirme buladı mı? Buladı. Getme get şahsıyla. Buladı. Ha, buldu. Rahmat. Farkı yok. O binarda doğru. O belki 10. çukurluktan kegen siz sponsor TV kege şahsi koşuz mümkün. Belki 5. çukurluktan kegen siz şahsi koşuz mümkün. Sponsor TV kege. Onun farkı yok. Klasik'e de bab o sizi şahsi git. Sizi 1. çukurluğunuzda tururadı. Qaysi chiqib ketgan bo'lsa, qo'ygan bo'lsa, farqi yo'q. Ustoz, har joyda sochilib turgan bo'lsa-chi? Farqi yo'q. Har joyda qanaqa? Endi har joyda qanaqa? Siz duch kelgan joyga shaxsni qo'yib ketmasangiz kerak, to'g'rimi? Har bir qo'lda ham shaxsiylarim bor, chap qo'lda ham bor-da. Da, o'ng qo'lda ham, chap qo'lda ham shaxsiylaringiz bo'ladi. Ular sizni birinchi qatoringizda turadi. Qarang. Binar holatida qanaqa ko'rinadi siz shaxsiylaringiz? Hozir bo'yab chiqaman deb, siz shaxsiylaringiz qanaqa qilib tushirish mumkinligini ko'rsatib beraman. Etga, betga, etga, betga tug'ib tashlab ketish kerak emas, siz shaxsiylaringiz ham. Mana bu sizning shaxsingiz, mana bu sizning shaxsingiz. Mana bu sizning shaxsingiz bo'lishi mumkin. Mana bu bo'yalgan joylar shaxsingiz bo'lishi mumkin. Endi bu sizning sponsor TV'ingiz bo'lsa siz bu yola to'lib qo'yganda men bitta shaxsiy tushirib qo'ygan bo'lishingiz mumkin. Mana men bitta. Mana shuni tegi bilan ketaverasiz. Bir yo tarafi bilan. Tushundingiz-a? Har bir to'g'ri bilmagan ekanmiz-da, har joyga tushirib ketibmiz. Bitta noto'g'ri narsa-da. Chunki har bir shaxs baribir har bir insonni, har bir shogirdni bir yo tarafiga yordam berishingiz mumkin bo'ladi. Men o'zim shogirdlarimga tushib beraman, yo'l qo'ymayman, hech kimni ikkita tarafiga ishlab berishga. Hech kimni. Bu juda ham noto'g'ri narsa. Juda ham noto'g'ri narsa. Faqatgina bir tarafiga yordam berishimiz ham mumkin. Lekin ishga bermasak ham shaxsiga o'rnashib qo'yibmiz-da ikki tomonga. Endi qo'ygan boshqa ilojingiz yo'q, uni o'zgartirib bo'lmaydi. Bundan keyingisiga endi qarab ish qilish kerak-da. Qanaqa savollar bor yana? Assalomu alaykum. Men ham kechroq kirib qoldim, kechroq bildim-da. Mening savolim masalan
korporatsiya bir tarafi ishlab ketgan taqdirda ham 1.5 million so'mlik podarkasi, keyin kafolat pullari bilan 3 million 90 ming so'm qachonlardir agar ishlamasangiz 3 million 90 ming so'm qilib qaytarib beriladi deyilgan. Mana shu yerda masalan 6ta bir tarafingizga 3ta bu taraf общий 6ta 300 dollarlik nima deydi? Siz 300 dollar qaytarib olgandan keyin binar ishlamaydimi? Binar ishlaydi, nega ishlamaydi? Binar ishlaydi, kafolat ishlaydi. Ha, kafolat o'sha 300 dollargacha. Da.